İnsonga hadya berish uchun biror sabab kutish shart emas. Zero Nabi sallallohu alayhi va sallam o'zaro hadyalashinglar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi deb bejiz aytmaganlar. Bu borada sizga Zamzam do'koni yaqindan yordam beradi. Bizning do'kondan Qur'oni Karim, kitoblar, joynamoz, tasbih, Zamzam suvi turli to'plamlarni topishingiz mumkin. Agar siz musofirda bo'lsangiz, sizning nomingizdan uyingizgacha borib tabriklab berish xizmatlarimiz bor. Ota-onangiz, yaqinlaringizni kutilmagan sovg'alar va e'tiboringiz bilan shod eting. Ha, aytgancha, bizda narxlar hamyonbop. O'zbekiston bo'ylab uyingizgacha bepul yetkazib beramiz. Murojaat uchun 95 kodi bilan 005 38 38. Ha, siz tushmaysiz aka. Kraska qanaqa aka? Kraska bor, 30% bor. Hamma yo'q. Xo'p, jigarlar, Andijon mashina bozoridamiz. Qor ostida qolgan mashina bozor jigarlar. Mashina kam, lekin akar eplaymiz. Egasi ruxsat berganidan akar qasratib qo'yaveramiz. Tinchmisiz aka? 11 dizaki yilini. Kraska qanaqa? Bor, yemasi, lekin butun. Ichki yeri almashmagan, kesilmagan. 20-30% kraskasi bor, lekin suvagi butun do'stlar, kosmetikaga qilingan, yechilmagan, ulanmagan, qirqilmagan deya. Motor 1.8 jigarlar, Lacetti. Yangi qilingan, garantiya bor. Ana ko'rlar gazlari bor, ichida gazi ham bor ekan. Jigarlar darajasi 80 ta desam 100 ta gazi bor ekan. Benzinga ham? Benzinga yurar ekanlar, benzin, gaz, xullas ham yo'q joyda. Qayerdaki bor ekan mashina? Mashina qayerdik? Dokument muammo emas. Dokument jigarlar bitada bitadi. Bexijolat kelasiz, olasiz, minib gazini bosib yurasiz. Mana chiqib tushish joylari, sizningcha hol ko'rinishi. Patolog qismlari, eshiklarimiz do'stlar, holatlari hamda avtomashina orqa tomonlariga mana bunaqangi do'stlar, chiroyli qilib qo'ygan. Mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini, temir metan holat pollari, chap tomondan holati. Xo'p, akalar, Lacetti so'ragan birodarlarimizga jigarlar qorlari bilan. Aka, puli qancha buni? 82. 8200 kami bor. Jindi. Variantchi. Rasa bo'lsa bank oladi. Akalar, rasa bo'lsa bankini gaplashamiz. Barter. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Telefon nomerini ayting. 91 li. 606. 606. 78 77. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hozir akalar. Akalar 5000 ga baraka bo'pti. 5000 ga. Kraskalar qanaqa edi aka buni? 2007. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Videoda tomosha qilasiz. Mashhur bo'la. Aka, sizlar oldinglarmi? Assalomu alaykum. Kim so'layapti aka? Nima gaplar? Qulluq bo'lsin. Sizlar oldinglar. Aka, ha, qulluq bo'lsin. Tinchmisiz? 2007 5000 ga ketdi. Gap so'z yo'q. To'ylarga mininglar. Mana aka, orqalarini nimadan ko'rsatib qo'y. Voy aka, sog' bo'ling. Xo'p, o'zimiz obunachilar qorda kelib olib ketyapti aka. Mana sizlarga barakani udari. Turkiya qaysi shaharda bo'ldingiz aka? Istanbul. Gorod Istanbul. Aka, assalomu alaykum. Qachon yotursan? Pulluq bo'lsa. Aka, men Lacetti uje qilganman. Bor syomkalarda sizlarga Cobalt ko'rsataman. 2013. Kalta qanaqa shepim? Oldida. Tegmabsizlar shekilli ko'zimi? Yo'q, yo'q. Atroflar yaxshimi, orqalari? Yaxshi. Yurgani qancha? 600 ming yurgan do'stlar, avtomashina oppoq, Cobalt so'ragan biratlarga. Mana balonlarni ham ko'rdilar, bir qator jigarlar holatlari. Ichki salon akalarim. Linonim, polik, pozitsiya 1. Do'stlar, holatlari bu tomondan ham ko'rinishlari, sizinchi xol, patolog do'stlar. Aka, qayerdagi mashina? Temir metallari bor, Qo'rg'on tepaning mashinasi do'stlar. Motor, hadavoy, korobkalar yaxshimi? Do'stlar, motor, hadavoy, korobkalari ham zo'r demoqda. Ana sizlarga oldi tomonidan bitta motorlarini ko'rsatib qo'yay. Benzin, gaz? Benzin ham yuraveradi, gaz ham yuraveradi, muammo emas ekanlar. Ko'rasizlar holatini. Endi olgandan keyin ancha-muncha pardozi bor. Palibomi pardoz qilish kerak. Ana bu tomondan ham ko'rinishi. Puli qancha aka buni? 7,5 mingga beramiz, berilishi. 7,5 mingga sotilishi. 5000 puli borga ham beraveramiz. 5000 puli borga variantga. Hamkor bankdan krediti bor 2 milliondan oyiga. 2 milliondan hamkor bankda do'stlar krediti bor, 5000 puli borga ham gaplashamiz. Hozir to'shni ayta olasizmi kraskasini? Mana shu oldida. Oldida? Eshigida ikkita joyda shilingan joyi bor. Ikkita joyda shilingan joyda bor jigarlar. Telefon nomer 94. 974. 974. 0200. 0200. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Birodarlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 5000 puli borga Cobalt jigarlar 7500 ga sotilishiga
naqd kakalar xohlasizlar, bankda oyiga 2 million so'mdan to'lov bor ekan deyapti. Banki bilan olaverasizlar. Alohiga chiqib olib ketinglar dedi. Hop, radnoylar sizlarga jentra. Qop qorasidan yana bitta ko'rsatyapman. Ko'ringlar, kelinglar. O'zim shu sakadiskalar bilan, zavodchi sakadiskalar bilan tonirovkalar qilingan jigarlar, holat ko'rinishi, orqa tomon, old tomondan ham ko'rinishi jigarlar. Bemalol. Aka baraka qilyapsizlar. Savdo qilyapsiz. Bo'ldi, yili bilan pulini aytib qo'ying, ketaman. Yili 19. Aha. 110 mingga top toza. Pulini 12 ming deyapsiz. 12 ming kami bor. Sağ bo'ling aka. Bozori bo'lyapti ekan do'stlar, 2019 top toza, 12 ming kami bor. Mana sizlarga avtomashina bemalol murojaat qilib olib ketamiz. Yengil-yengil gazini bosinglar jigarlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli akalar, opalar, orangizda migratsionniy kartani yangilash uchun Qozog'istonga kirdi chiqdi qilish niyatida yurganlar uchun Mahmudjon kanalidan chegirmalar asosida sizlarga Starrex, Hyundai, Elantra kabi mashinalarda do'stlar, 6 o'rindiqli mashinalarda, komfort mashinalarda chegaraga kelib chiqishingizni ta'minlab beradigan akalar nomerini taklif qilaman do'stlar. Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, jigarlar albatta 500 rubl skidkalari bor. Rahmat, klass bosib qo'yinglar. 2020 Kraska qanaqa? Toza kraskasi. Kraska toza. 68 ming yurgan. 68 ming yurgan. Hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor. Kamera punkt, 4-chi pakalik gaz, mexanika, o'zimiz nomimizda. Kamera, kamera punkt, 4-chi pakalikni, xullas aka, hamma yo'g'i. Fransiyanikimi bu balon? Ha, qo'ying-a. Fransiya emas-ku, sabmesnidir. 120 dollar turadi. Donasimi? Azlashmang-a. 4 tasi qancha? 480 dollar bo'ladi. Rosta. Akalar bir qator tekshirib qo'yinglar, meni o'rnimga jigarlar. Xullas qimmatidan deyapti. Aveo, Nexia bo'lsa Ravon. Aka, dokumentga javob. Yurish turishchi. Keladi akalar, minib ko'raveradi, xudo xolasi ukam hamma yo'g'i tiniq demoqda. Yurganini qancha dedingiz? 68 ming video registratori, zadniy vid kamera, old orqa hamma yo'qni ko'rsatadi, muammo emas. 7 ta pollik akalar avtomashina holati va bu tomondan ham ko'rinishlari. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Orqalari mana akalar. Jigarlar, ko'ringlar holatini. Chakalini gazlari bor. Ochilmagan, orqasi tushmagan. Zapaska tushmagan. Tushmagan, tushmagan. Qayerdagi mashina? Toshkentdagi. Toshkentning mashinasi. Pulini qancha deyapmiz aka? Do'stlar, oldini ochmadim. Sababi mashina yangi, shuning uchun oldini ochmadim. Xafa bo'lmasinlar. Bo'pti, ochib ko'ring, negativlar mana shu yerdan ham ayib topmasin. Kelishib olib, syomka qilgansan deb yurishmasin. Mana do'stlar, ko'ringlar, holatlarini aytib o'tgan 4-chi pakalikni gazlari bilan, xudo xolosi kam deyapti, kamchiligi yo'q. Puli qancha, aka? 11700 kami bor. Variant yo'llari? Naqd pulga agar sotamiz, arzonroq qilib. Barterchi, barter. To'lka naqdga bozor qildimi buni? Qancha qildi, sir bo'lmas. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hey, mana, pulni semishki bozor. Kelaverasizlar akalar. 2013-yil ishlab chiqarilgan kapotda krillada kraskasi bor, balonlarimiz 15 razmer balon do'stlar. Ko'ringlar avtomashinaning holati. Yurgani qancha? 339 ming yurgan akalar. 1.8 motor, propan gaz ko'rinishi, holati yaxshi. Motor rasxodlari yo'q-a? Yo'q. Hadavoy korobkalarchi. Hadavoylar zo'r, mejikar bo'ldlari bor, tarovka qilingan. Ichlari mana sizlarga linonum poli, sidenya chixol bar, tarpeda. Mana akalar ko'raverasizlar holatini, patologlari. Yaxshi. Yurish turishda kamchiligi yo'q akalar. Qayerdagi mashina aka? Andijon shahar. O'z qayda yurgan mashina? O'zizikimi? Propan gaz akalar bo'laveradi tirikchilikka. Puli qancha aka? 8800 kami bor. Variantgachi? Faqat naqdga. Bozor qildimi? Qancha qildi aka? 8 qildimi? 81? Do'stlar, 8100 uje ko'ribdi. Shunga qarab O'zbekiston vaqtini hisobga olgan holatda aloqaga chiqaverasizlar. Nomeringiz? 91li 290 70 70. Aka, bozoringiz bersin. Bo'lavorat. Qo'shib qo'yam akalar buni. Necha yili? 10. 3-chi paysi avtomat. Mexanika qilinganmi?
Odamlar mexanika avtomat qilsalar naboratini qilsardi. Yarim. Ha. Yo'q, 2.5. Bo'laveradi do'stlar. Ko'raverasizlar. Qanaqa aka yurganichi? 476 ming yurgan. Kraska kaltay. Kaltagi yo'q, kraska bor mana shu tomonda. Ustidami? Xolosmi? Shpakrovka yo'qmi? Ustiga kar shilinganiga sepilgan. Abdul Rasxodchi. Motor qilingan, bolasi yaqinda. Ko'raverasizlar. Jigarlar, linonim qilamiz, poliklar bor, sideniya bar, ichki salon, patolog, stokalarni ko'ringlar, eshiklarimiz mana bunday, akvaprint, afshimki ko'tarib tushirgich, xullas mashina ukam, xudo xolosa zo'r demoqda. Salonlarimiz mana jigarlar, ko'raverasizlar, ichlarining ko'rinishi, patologlarning holati, eshiklarimiz. Video registratorni olib qo'ydingizmi? Olib qo'ydim. Yangi mashina olsam o'zim qo'yaman deb. Ha, zapas bo'lon turibdi mish qilib. Akalar zapaska damkrat bor. Mana sizlarga ko'rinishi holati. Yaxshi, gazlari bor. Hozir endi benzin yurgandirsa, aka iloji. Nechta ichadi bular? 3-chi pozitsiya. 10 ichsa, Nexi 2.6 bilan bir xil ichatganda. Avtomat deyim bo'li bu akalar. Hop, jigarlar, telefon qilaverasizlar. Puli qancha, aka? 7700. Variantchi variant. Barter bank. Pazar qildimi buni? Qancha qildi? 71 ga bermadingiz. Nomeringiz? 94. 385. 88. 77. Akalar, faqat naqdga gaplashamiz, telefon qilasizlar. Yurishtirishda muammo yo'q. Benzin gaz bezatgansiz yuradi. Lacetti 3-chi paysi. Aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Jigalim, Aveo'da nomeri qolib ketgan ekan. Ming bor uzr, meni aybim. Aka, necha nomeringiz? 94-lik. 102. 20. 19. Murojaat qilasizlar akalar. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanallar reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlik taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtali kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. Ha, yaxshi aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Tinchmisizlar? Charchamayapsizlar? Hop, akalar sizlarga ana yana bitta Nexi 2 2011. Kumush set, gang set ham deb qo'yadi akalar buni. Stalni ham deb qo'yishadi. Patroniklarni qayda? Kraska qana qo'ygan? Petnosi bor xolos. Yurganichi? 90 ming. Qayerdagi mashina? Bo'y sayda yurgan mashina. Javob pravel, ya. O'ziniki halolim. Akalar 2011 90 ming yurgan bitta joyda akalar petnosi bor sizlarga. 1.6 lux konditsioner. Radnoylarim murojaat qilasizlar. Ana sizlarga orqa oldilarini ham ko'rsatib qo'yay. Qolgan joyi chaka, rixtovka, pixtovka yo'qmi? 2011 bo'lsa, 23 bo'lsa do'stlar, 12 yil uy abiyada 90 ming yurgan xolos avtomashina. Xudo xolosa ukam tekshirtirib olaveradi, muammosi yo'q deyapti. Ichlarini ko'ringlar. Konditsioner sovutyaptimi? Konditsioner ishlaydi, pechkalar ishlaydi akalar. Hozir yurganini ham ko'rsataman. Paka sizlarga mana oldidan bitta ko'ringlar avtomashinani. Propanmi? Hidi chiqyaptimi, chiqmayaptimi? Qo'ldan qo'ysa chiqsa kerak. Zaporovkadan qo'yasizlar. Quyib ko'rgan shekilliga qo'ldan ha. Do'stlar, motor qanaqa? Ochilmagan bo'lsa kerak. Hadavoylar qanaqa? Do'stlar, xudo xolosa hadavoylar ham go'zal. Tirib nima edi ukam deyapti. Mushni deyapti. Demoqchi bo'lganim, minishga bo'lsa akalar 1-2 so'mga qaramasdan olsanglar bo'laveradigan mashina ekan. Sababi 90 ming. Rushnoy ishlaydi-da? Bitta yurgizib ko'ray motorini. 92446 km akajonlarim ko'raverasizlar. Bismillahir rahmanir rahim. Ko'ringlar, kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Motorlarini ham bitta ishlashini ko'rib qo'yinglar akalar. Ustalar bor oramizda, podravniklari mana jigarlar, olat choklari. Behijolat kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Muammo emas ukam demoqda. Motorni o'zi erkagi do'stlar 1.6 da. Mazza qilib minasizlar.
Benzinga yursanglar bormi? Kayfini ko'rasizlar. Chiqib tushish joylari, ichki salon, holat, patolog ko'rinishda. Yo'q, qo'lga ehtiyot bo'ling, bratchika. Balonlarimiz do'stlar 15 razmer hamda choklari. Mana o'sha propan aka. Qani bitta polim. Shumkan qachon o'rgansiz? Propan balonlar degani cho'pon. Shumkan tagi yaxshimi aka? Mana do'stlar, xohlasanglar shinib ham beraveraman, muammo emas. Bo'ldi, puli qancha buni? Bu akaniki. 7000 akalar kami bor. Variantchi, variant. Barter chakin. Qayerdagiz mashinan? Andijon Bo'stonnik. Bo'stonniki. Bo'ldi aka, nomeringiz? 99D 006-29-99. Bozor qildimi? Bozor ha, har xil ishlar aka. Aytdoring, necha pul ber? 6500 ber. Bermadingiz. Do'stlar, 1.6 luks konditsioner, Nexi 2 lar o'sha full variant akalar. Toza. Petnosi bor ekan u uchida akalar, pechat mashina deyapti. 92446 km yurgan akalar. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasizlar, o'zini egalari turibdi. Labor joyga borsin, tekshirtirsin deya. Nomeringiz yozib oldim aka. Murojaat qilasizlar akalar. Akalar 2006-yil ishlab chiqarilgan, son stramblor motor, metan bor. Hozir benzinda yurgandir do'stlar, mana. Ko'ringlar, metan, benzin yuraveradi. Kraska qanaqa aka? 30% motor, xadavoy, korobka. Xadavoyda jiji ishi bor, motor 100% yo'q. Motorga 100% garantiya, xadavoyda jindi ishi bor. Atak mana motorlar ishlashini ko'rasizlar akalar. Davomini ham holatlar ko'ring. Qayerdiki bu? Shahardagi, Dokument bitta o'radi. Dokument behijolat bitta o'radi. Afshipga chiqib tushish joylar, Leonin polik, chixol, bar. Ichlari patolog, orqa tomon patolog. Holat ko'rinishi, xudo xolasi ukajonim deyapti, muammosi yo'q. Mana, salonlarimizni ham ko'ringlar, ichlarini ham, holatlarini. Yaxshi, pulini ham kelishtirib chiroyli qilib beraman demoqda. Choklari mana do'stlar, gazlarimiz temir aka gazingiz. Temir gazimiz. Temir do'stlar, Andijonda kamdan-kam do'stlar, skoch xavotir olmanglar. Holatlari ko'rinishi. Pulini qancha deyapsiz buni? 4800 beramiz aka. 4800 bo'lishimi? Variantchi, variant. Variantimizda bankni beramiz. Bankni beramiz. Barterchi aka? Barter yo'q aka. Barterga akalar kelisha olmaymiz. Murojaat qilinglar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Nomeringiz? 93li aka. 827-77-58. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, bemalol telefon qilaverasizlar. Bo'ldi aka. O do'stlar, 20 yanvar Andijon mashina bozoridamiz. Quyosh chiqyapti, qorlar eriyapti sekin-sekin. Sizlarga hozir Lacetti, Gentra, Cobalt, xullas qimmat mashinalardan ko'rsataman. Shuning uchun yaxshilab joylashib olinglar, aka, mashina bo'ladi, hammasidan bor. Bitta-bitta klassni bosamiz. 400 mingga qarab ketyapmiz deganlar, nomerlarini qilishimiz kerak, klasslarni bosinglar. 2017 avtomashina, birinchisi Cobalt do'stlar, 30% kraskasi bor, rangi oppoq, pozitsiyasi birinchi pozitsiya. Balonlarimiz Atrezzo Tauri 15 razmerda. Rangi oppoq akalar, pozitsiya 1. Oldilari mana sizlarga. Dog'lasi ukam deyapti, behijolat. Motorlarini ko'rsatayman birinchi. Gazlari bor, benzin yuryapti hozir mashina do'stlar. Gaz yo'q zapravkalarda, motor, akkumulyator ko'rinishi holatlari. So'raymiz. Mejigar pultlari bor, balonlarni ko'ringlar. Ha? Aka endi boshlandi, yana 400 ta bilet bor. Salonlarni ko'ringlar. Aka qayerdagi mashina? Qo'rg'on. Tushunsak-a bo'lyaptimi? Qo'rg'on tepaning mashinasi 129 ming yurgan jigarlar, salonlar, radnoy magnitofon, ichlari, video registrator bor degan olib qo'yibdi akamiz. Orqa tomonlarini ham ko'ringlar, patolog holatlarini. Yaxshi. Orqa. Aka motor, xadavoy, korobka qanaqa bo'y aka? Ana do'stlar, ko'ringlar holatini. Xudo xolasa kamchilik yo'q ekan deyapti, dokumenti ham bitta beradi. Choklari hamda o'ng tomondan ko'rinishlari, holati, gazlar, avtomashina yurish turish ekan deyapti, behijolat demoqda. Zapas, tamkirat, kuluch holatlari. Puli qancha buni boy aka u? 11 kam bor aka. Variantga berasizmi? Variantga naqd bo'lsa yaxshi edi aka. Telefon nomerini ayting. 027-75-21 Kraskasini qancha? 30%mi? 30% kraskasi bor. Do'stlar, telefon qilamiz, narxini aytdi, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Cobalt so'raganlarga.
Kop korasından 2020. Tanrı Rofke'ye ruhsat bu mu? Var. Aka bitten arsan sonra mahşudum da. Hazır mahşudun sizin namınızda ya. Sotib olgan odam nomiga o'tsa tanirovka amal qilaveram. Qiladi. Nima? Mashinani o'ziga olinadi-yu. Tex pasportga olinadi, do'stlar. Amal qilaveradi, muammo emas. Mana ko'ryapsizlar. Kraska qanaqa? Petno bor, bu yerda. Kraska agar petnosi bor xolos, u yer bu yerda. Benzinmi? Propan. Propan, a, mana ekan-a, do'stlar, propan gazi bor, ko'rasizlar holatini. Probegi qancha? 71 ming yurgan. Savatsku saka diskalar, mejgar putlar bor, tanirovka ruxsat bor akalar, ichlarini ham ko'ringlar holatlarini. Mana bunaqa qanga ko'printlar bo'lgan 7 da polik holatlar. Deflektorlarni ko'ringlar. Patologlarni ham ko'ringlar akajonlarim, moshni qilib bo'lgan alingan tarapatmi? Aka bu pozitsiya nechchi? 4-chi pozitsiya avtomat. Dokument. Dokumentiga javob. Yurish-turishda muammo yo'q. Texnik holatlar akalar, xudo xolasa moshni. Zapas balonlar joy-joyda. Aytib o'tgandek, propan. Propan, benzin yuraveradi. Muammo emas. Tem bo'lib hozir propanda gazini bosasizlar. Puli qancha aka buni? 12 ming. 12 ming akalar, telefon qilasizlar. Variant, barter, bank. Bor, 5-6 ming puli bor. Necha oyga? 1 yil. 5 ming puli borga, 6 ming puli borga akalar, 1 yilga. Mana sizlarga Nexus 3. Nomringiz? 88-li 162 0029. Xohlayin naqdga, xohlayin akar variantga murojaat qilib olib ketaverasizlar. Chorni Panterasidan kelaverasizlar. Yengil. O'ta arzon. 2015. Kraska ko'proqmi? Kraska sariqdan qaytgan mo'kir. Sariqdan qaytgan. Kaltay bo'lsa ayting aka. Kaltaylar yo'q, shilingan qirchilgan yeri bo'lishi mumkin. Shilingan akar qirchilgan joylari bo'lishi mumkin. Atak oldi orqa butun pechat avtomashina sizlarga kelaverasizlar pozitsiya 2 ko'ringlar saka diskalari bilan. Xo'p aka yurgani qancha buni? 226 ming yurgan do'stlar. Balonlarimiz 17 razmer, saka diskalarini ko'rinishi Nexen balon va oldi mana bitta ko'ringlar abrisovkalarini oldi tomondan ko'rinishi. Oldi tegirmaganmi pechatmi? Butun pechat. Butun mana ko'rasizlar holatini. Abdul rasxot chaki? Yo'q. Rasxoti yo'q. Benzinga yurib takalar mashina. Nechta ichyapti bu aka? 7 ta edi rasxot. Dalniga mashinalar 6.5 ta yeshir rostmi yolg'onmi? To'ppa to'g'ri. Menda mashina yetadi 6 ta. Menda meni mashinam deb qo'ying. Avvalo 2-chi paysa do'stlar, holati ko'rinishi. Do'stlar, daj 4-chi paysa avtomat korobkani ham daj pirovalga qatnaydigan akalarimiz dalniga 6.5 ta 7 ta yedi deyapti. Kimda kim kobalt minsa, bir qator ma'lumot berib qo'yinglar. Mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini, patologlarini. Mokriydi sariqqa bo'yaptir, keyin yana sariqni o'chirganmi? Ha, shuna. Shunaqa xullas. Orqasini ham hozir sizlarga ko'rsataman jigarlar. Yurgan qancha dedingiz? 226 ming yurgan. Bemalol murojaat qilasizlar. Mana do'stlar, choklari, butamondan holati, ko'rinishi. Mana baqinlar. Polini ham bitta ko'rsatamizmi, ochilmaydimi? Qatib ketmaganmi muzlar? Mana. Kelar ko'ringlar. Zapaski yangi. Puli qancha? 8200. 8200 kami bor. Akalar, variantgachi. 2015 akalar, 220 ming atrofida yurgan bankka gaplashamiz. Bozor qildim aka buni naqdga. Qilishyapti. Aytmaysizmi? Yo'q, telefonda gaplashaveramiz. Bo'ldi aka. Oldin to'smaydiapsiz aka. Nomeringiz 94-li 908 72 77. 94-li 908 72 77. Qayerdagi mashina? Namangandagi 5. Namangandagi. Dokument shu yerda bitadi. Dokument shu yerda bitadi. Akalar, dokumenti shu yerda bo'ladi. Muammosi yo'q, kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Arzonidan so'raganlarga 15 yili 8200. 8200 kam bor akalar, murojaat qilasizlar. Kirilida bor do'stlar, eshikka shilinganiga sepilgan. Ash eng so'nggi pakalaynalardan 2013. 2-chi pozitsiyami bu? 1-chi pozitsiya akalar. Mana avtomashinaning balonlarini ko'ringlar. Mash tomonda xolasam, yurgani qancha aka? 221 ming yurgan, 1.8. Holatlari, podraniklari, gazlar bor, ko'rinishi yaxshi. Abdul yo'q, yemayaptimi? Hada o'ylari-chi?
Xada o'ylari yaxshi. Abdul yo'q yemayapti. Xudo xolasa tanirovkalarni qilib qo'ygan. Salonlarimiz do'stlar, Linonum, Polik, Chihol, Bar, Tarpeda, ichlarini ham ko'ringlar, patologlarning holati, stokalarning ko'rinishi, eshiklarimiz holati. Xudo xolasa ukam deyapti, kamchiligi yo'q. Yurgan qancha dedingiz? 221 ming yurgan akalar. Mana, ko'ringlar. Holatlar ko'rinishi. Tanir nimalar? Zadniy vit kamera, period kamera, hammasi. Va do'stlar temir metan, o'ng tomondan ham ko'rinish holatlari, choklarini ham ko'rinishi. Mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Boy aka puli qancha? 8500 kam bor, 2013 ikkita joyda ashishilingan, genetkaniga sepgan. Qayerdagi mashina bu aka? Chuva mani mashinasi. O'zlar hayda birgan mashina. Variantchi, variant. Barter. Faqat naqdga. Birodarlar, telefon qilib olib ketamiz 13 ni. Bozor qildimi aka buni? Nomeringizni aytib qo'ying. 90 lik. 204 82 44. Bemalol olib ketamiz, murojaat qilinglar. Tekshirtirib, ko'rib, ko'zifshi motorist minganga agar pul to'lamaysizlar, minib yo'q hisob ketasizlar, yoqmasa qoladi. 2010 akalar qop qora 3-chi pays avtomat korobka. 18 mi bu? Kraska qanaqa shap? Top toza, petnochi. Rixtovka ham yo'q. Bitta ikkita rixtovka chiqib qolishi mumkin. Metanmi gazingiz? 4-chi pokoleniya metan gazlari bor akalar, ko'ringlar. Yurgani qancha edi aka? 118 138 ming yurgan do'stlar, mana zakadiska balonlar, holatu krilarni ham ichlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Xo'p, menjigar pultlari bor akalar, tanirovkalar qilingan, salonlarimiz deganlar, Linonum, Afshipka, Aquaprint. Xullas, mana aka ichlariga Android monitorlari ham bor, holatlari lookbook. Xullas, Gentradan qoladigan joyi yo'q. Holati bemalol kelib ko'rib olib ketasizlar. Mana bu tomondan ham ko'rinishlari, ichlarining holati. Kelaverasizlar deganlar. Benzin sizlarga bonus. Orqa tomon zadniy vit kamera, temir gazi bor. Zapas, damkrat, zapasga tushmagan daje. Pollari lekin ideal ekan akalar, maqtashmasin. Mana holat. Puli qancha? 11 ming akalar kami bor. Variantchi, variant. Faqat naqdga. Barter. Barter devo galma, barter. Bozor qancha qildi aka buni? 9.5 ga deyman. 9500 ga kelar, 90 mashinani bermapti. Murojaat qilasizlar, qop-qora yurishtirish ekan deyapti. Behijol telefon qilasizlar. Mana oldidan bitta ko'ringlar-da. Istarasini deb qo'yasizlar, mana shu rakursdan agalar. Murojaat qilib olib ketamiz. Telefon nomeringiz aka? 33li. 500 03 07. Aka, olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. Anchamuncha 1-2 ming yetmay qolsa ajdaniya bora. Birar hafta mol polini sotib netib biz borishga qadar gaplashaveramiz birar haftaga. Molni ham olib borasizmi? Yaxshi aka. Sog' bo'ling. Komil aka, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Evet. Rossiyadami? Rossiyada. Sizdan kattami? Molodes. Qora Lacetti olaman deb yuruvdim. Ha. Keloring arzon bo'lib qopti. Xudo xolasa, Komil aka mana keling, tozasidan, minganga yarasha tozasidan maza qiling meni. Ana. Hamma tasdiqlayapti, kelaverasizlar. Ikkita joyda kapot bilan eshik tagida bir qarashdan petnos bor do'stlar. 2012 oppoqdan mana so'raganlarga. Hozir qorasini ko'rsatdim, 13 edi. Bu ham toza edi do'stlar. Bu ham pashti toza, petnosi bor xolos. 1.8 motor, gazlari bor, metanda. U 70 ta gazi bor ekan ichida. Qaradingiz? Benzinga ham yuradi aka. Yurgani qancha buni? 140 ming. Dokument? Mashinada bitadi. 16 charm hub balon. Dokument mashinada bitadi. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q, moshni do'stlar. Mejikar putlar. Yo'g'i? Tomlari ham shumkami? Moyatchi? Moyat shumkamas ekan. Mo shumkamas shekilli orqa. Polni shumkaklar, oldi kapot, orqa kapot, xullas hamma yo'q ukam shumka deyapti. Mashina xudo xolasa minishga tayyor demoqda. Mana do'stlar, yonidan bitta ko'ringlar. Avtomashina. Mo eng ko'p ochilib yopiladigan eshigi mana shakillar. Liboy mashinada ham bitta pastlarini ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Lacetti so'raganlar juda ko'payib ketyapti aka, borgan sari. Yaxshi trendga chiqib oldim. Puli qancha aka buni?
9400-2012. Kami bor. İkkita petnosi bor. Variantga qanaqa? Yo, variant chaqlaydi. Barterch. Barter bor va bank qidiramiz. Devoga barter bor yoki da bankga gaplashinglar deganlarga banki bor. Akalar murojaat qilib olib ketamiz. Bozor qancha qildingiz aka? 87.5 berilmapti nomeringiz. 91 481 83. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin.